Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Shadow Miner kanaliga xush kelibsiz va men bu Shadow Miner va bugungi videoda biz build battle o'tkazamiz, ya'ni serverda. Bu serverning nomi Blocks MC serveri do'stlar. Iltimos kanalimga obuna bosing va videoga like bosing. Biz unda boshladik videoni. Qani build battle'ga boshladik. Endi build battle sologa kiramiz va bu yerda 238 sekund kutish kerak ekan. Uncha vaqt qanday kutsak bularga bir kishi kirgan ekan. Do'stlar, chiqib biron joylar aylanib turay, ungacha odamlar kirishi mumkin. Build battle bunisiga necha kishi ekan? Bir kishi ekan. Bu yerga lobby va nurda hop kerak emas hozircha. Biz hozir aylanib tursak bo'lsa kerak. Hop, bu serverda game menulari bor. Bed Wars, Egg Wars, Sky Wars, Party PvP, Redstone PvP, Sky PvP, Prison qamoqxona, Creative Region va Wool Wars. Wool Wars degani junvarlar. Bu Bed Warsga o'xshaydi. Build Battle, You Here Run, Chuman, Sky Giants, Survival Games, Lucky Blocks, Hard Road, ko'p nimalar bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Gravity va ketdik do'stlar. Hozir Build Battle'ni boshlasak ham kerak. Qani bir kishi, hali ham bir kishi do'stlar, bir kishi bilan nima qilib bo'ladi? 2 kishi jang qilamiz. Davay, menga farqi yo'q. 16 kishi bo'ladi do'stlar. 8 kishi bo'lib ketdi birdan. Mana endi 9 mana 12 kishi bo'libmiz. 13 mana 24 sekund. Xo'p, bu juda ham zo'r server. Do'stlar, men shu 18 marta o'ynab, shu mana Build Battle'da 18 marta o'ynab, pointim 322. Lekin Victoria ham bitta bir marta yutganman. Bu haqqoniy nima desam sizlarga, ya'ni nimalarni o'zi hal qilmaydi, serverni o'zi hal qilmaydi. O'zingiz ovoz berish orqali hal qilsangiz bo'ladi. Ya'ni ketdi. Qani boshlandi, o'yin boshlandi va qanaqa mavzulik aytilar? Skeleton, Dog House, hop Ninja, nima ekan bu? Island, Orolda, Orol tanlaymiz biz ham. Island 12.5% tushib ketdi. Dog House. Dog House. Bunga farqi yo'q. Ninjani qurish kerak ekan. Do'stlar, bu juda ham qiyin. Bu uchun bizga wool kerak, jun kerak. Bu oq jundan kerak va hozircha yetib qolsa kerak. Qani birinchi oyoqlarini shuni oyoqlarini qurib olamiz. Oyog'ini mana bu yerga ninjani oyoqlaridan qo'yamiz va gilam qo'ysak bo'ladi. Karpet va mana oq gilam va qora gilam. Mana bu yerga oq gilamdan qo'yib chiqamiz va mana bu yerga ham. Mana do'stlar, menimcha yaxshi o'xshayapti, chunki bitta 3 ta qilamiz, mana bu yerda 3 ta to'ldiramiz. 5 daqiqa vaqt beriladi. Mana do'stlar, ko'rib turibsiz, Blocks MK juda ham zo'r o'yinlarga ega do'stlar. Ko'rdilaringiz buni. Mana shu yana bitta quramiz. 1 2 endi oyoqni tizzachalab qo'yamiz bu tarafga. Tizzasi bo'ladi bu. Bu do'stlar o'xshamayapti. Nega o'xshamayapti? Mana bu kerak emas, xalaq berayotgan bo'lishi mumkin. Bo'lsa, o'xshaysiz, endi sal o'xshamayapti. Boshqa narsa quraylik desam, ko'nishmadi o'zi. O'zlar tanlab olishini. Shu men Dog House yaxshi edi bunlarga. Quramiz. 330 kam vaqt qoldi. Xo'p, endi bu yerga bu yelk nimasi edi? Tizzasi edi. Tushib ketdik. Ana tizzasi. Xo'p, o'zi odam qilib boryapmiz. Biz mana shu yerga tizza qo'ysak ham bo'ladi. Maylicha biz ham bo'ladi, chunki ulgurmaymiz. Shu mana yana quramiz. Birinchi qora qilib qurib chiqaylik, keyin oq nimalar beramiz keyinchalar. Xo'p. Tushib ketdim. Ana. Xo'p, chiroyliroq bo'lyapti. Mana buni o'chirib tashlab, mana bundan qo'ysak, zo'r bo'lyapti. Xo'p, mana bu ham kerak emas, oq qo'yamiz. Xuddi suyutchaga o'xshab qoldi. Suyut nimaligini bilasizlarmi? Suyut deb oldim. Mana bu kostyumchaga o'xshab qolyapti. Ninja bo'lmayapti, bu kostyum ninjasi bo'lyapti. Buni o'chirib, bunday qo'ysak. Buni esa qora qo'ysak. Buni ham qora qo'ysak, bu yerlarga oq qo'ysak qanday bo'ladi? Oq. Do'stlar, 2,5 daqiqa vaqtimiz qoldi. Xo'p, yana bir qator tushiramiz va mana
do'stlar, qora qilib chiqamiz, hamma joyini hozircha tezroq bo'lishimiz kerak chunki 2 minut vaqtimiz qoldi. Hop, ana 2 minut qoldi va ko'rishimiz kerak. Bezakchalar beramiz bunday. Hop. Xuddi Minecraft skiniga o'xshab qoldi do'stlar. Ikkita qora qilsa qanday bo'lar? Ana do'stlar, endi mana bu yerga kallacha qo'yib qo'yamiz, bo'lsa bo'ldi. Mana. Do'stlar, bu kalla bo'lma, bu ahmoqning kallasi bu qopki. Ana bunday aylantirib kalla qo'ysak, hop, bu kalla katta bo'lib qoldi-ku. Tak, ana o'xshamadi do'stlar, uncha ko'ngildagidek bo'lmayapti. Bu kalla emas, bu kalla bo'lib qolyapti. Xuddi ajab. Bir qavat qursak. Okey. Mana shu yerdan mana bu yerdan og'izcha, mana bu yerdan ikkita ko'z. Buncha qilsak ham ninja deb bo'lar ekan, просто. Mana do'stlar, jaz urg'man, lekin ninjaga o'xshasa bo'ldi-da. Bu yerlarga buncha bunday qilib qo'ysak. Mana do'stlar, bu ninjaga o'xshadi. Endi bilmadim. Buni hakamlar nima qiladi? 30 sekund qoldi. Nima qilsak bo'ladi? Yana nima qilsak bo'laman bu yerlarda? Oq qilsak, qanday qilsak? Qanday bo'lar ekan? Oq bilan birlashtirib chiqsak. Ana bu yerga qora qilsak. Ya, oq yaxshi edi. Va tepasiga ulgurmay qoldim. Okey, bunga ko'rib gap baho berish kerak, bu ninjasini. Hop, bu yaxshi chiqibdi, lekin okey deb boshlaymiz. Okey, yaxshi. Hop, bu esa ninja desa bular katta nima qo'yib qo'ydi. Pop deb bosamiz do'stlar buni. Mavzudan yo'roqlashmaslik kerak. Bu good. Bu good bo'lishi mumkin. Juda yaxshi qo'ygan. Meniki yaxshi qo'ygan. Meniki qo'l tabit pastga. Men yutmadim menimcha. Bu creeper rasmini chizib qo'yibdimi? Okey, qo'yib qo'yamiz, lekin Juta 12-34 odam rasmi chizyaptimi? Odam rasmi chizmay ko'ra. Odam desa odam nima qilmaydi. Xo'p, bu esa buni good demasak bo'lmaydi. Chunki qarasanglar, o'zingiz ham ko'rib turibsiz, normal o'xshaganda. Bu meniki, bu Shadow Miner'niki. Albatta hech kim unchalik bo'lsam, menimcha pop va super pop qo'yadi. O'zimniki uncha yaxshi chiqmagan. Okey, bu esa onajon dahshat udarma, shuning ham good bersak, okey bersak bo'ladi, chunki bo'ynagilar sal o'xshaydi. Mana bu ham shu uslubda qurilgan va buni qo'lida qilichi bor ekan, menimcha qilich mana shu. Buni pop deb belgilaymiz. Mana ok deb beramiz, chunki chiroyli chiqqan. Normalku. Hop, keyingisi bu qilichi bor ekan. Nima hop deymiz, chunki qo'li ingichka bo'lib ketganda, u juda ham ingichka qo'li. Hop, keyingisiga backup 90. Hop, bu esa nimaga o'xshagan bilmayman, shu nimaga o'xshagan. Do'stlar, Unique Matrixga keldik navbat. Hozirga o'zi aytaylik, mitganmi? Nima bu? Do'stlar, Niski уровень заряда ekan do'stlar. Xo'p, videoga qaytamiz. Back to game. Winner mid mas'ul ekan. Mana bu yutibdi. Yaxshi, endi boshqa o'ynaymiz. Xo'p. Yana serverga kirish bor ekan. Birdan ko'payib ketadi. Mana kim ekan? Qanday? Tak, 3
kishi ekan, 4 kishi bo'lamiz. Qancha 218. Oho. 19 ta o'yinda bu 208 jur. Do'stlar juda ham normal emas-da. Men normal qurolmayman. To'g'risi, agar uy desa bo'lsa, house house desa normal qurishim mumkin. Lekin 5 daqiqa juda ham kamda. Qanaydir ko'paytirish kerak deyman. Men yana bilmadim. Eksi to'qib turaylik. 6 kishi bo'lib qoldi. Endi 5 minut aylanib kelsak, mana birordan qo'shilsa kerak. Qo'shinglar. Ketdik bir. Da qo'shilamizmi bolalar? 5 kishi bo'libdi, 6 kishi. 6 kishi kamda. Ketdik. Ketdik. Qani bo'lsa. Bunda 2 kishi ekanda kam. 7 kishi, 8 kishi bo'ldi. Xo'p. 9 kishi bo'libmiz. Mana 26 soniya. Xo'p. Yaxshi, legendary bulls tushunmam, legendary bo'lsa bo'ladi. Men legendary olganman lekin. Chunki ana do'stlar 13 kishi bo'lib ketdik birdan. 12 kishi, 13 ida bittasi chiqib ketdi. 12 kishi bo'lib qoldik. 10 sekunddan keyin boshlanadi o'yin. Hop, yugurib turamiz. 3, 2, 1 va 0. Boshlandi o'yin. Endi qanaqa mavzu? Cho'chqa, Umbrella, Library. Hamma cho'chqani tanlayapti. O'zlar agar cho'chqa tushsa, men kutubxonani tanlardim. Chunki cho'chqani desa, umuman men nima qilmayman. Hamma tushunsa kerak. Do'stlar, mavzu cho'chqa ekan, shuning uchun men hech nima qilmayman. Xo'p, men oddiygina shu chunki do'stlar, bu musulmonlikka to'g'ri kelmaydi. Tushunasiz o'zingiz ham. Nima bo'lib boshla? Men do'stlar qurolmayman, umuman qurolmayman men. Cho'chqani og'zimga ham olishim kerak emas, chunki cho'chqada u baribir 1 2 3 endi 1 2 3 4 1 2 3 4 tepaga qarab qo'yamiz. 1 2 3 4 tepaga qarab yo'qmisiz? Tepaga qarab 1 2 3 yaxshi, o'rtasini nima qilamiz? Mana bu daraxtdan qilamiz. 4 minut qolamiz, 5 minut qolamiz. Do'stlar, agar yutmaydigan bo'lsa, men farqi yo'q, chunki cho'chqaga hech qachon yutmaganman-da men. Chunki cho'chqa men yomon ko'raman. To'g'ri aytishim shart emas, o'zim tushunsangiz kerak. Musulmon bo'lsalar, o'z menimcha, ammo o'zbeklar musulmonlar bo'lsa kerak yana. 2 3 Endi bu tarafdan uni qilamiz. Mana va tepaga va kelamiz. Do'stlar, shuncha ham qanday yaxshi ishlamayapti-da. Hop, mana ancha vaqt bor. 5 minut 6 minut. Xullas, men bu yerlarni nasiga qo'yaman. Nasiga bug bo'lgan bilmayman. Yaxshi ishlamaydi nimasi. Hop, ikkitalik ham 2 ta nuqtalaymiz. Bunday va bunday. Nima edi? Oyna. Glass edi. Hop, qanaqa rangli glass? Hop, do'stlar, qora emas, white'ni olamiz. Chunki menga shu yoqadi. Qanday tumanni yaxshi. Nedir yoqdi menga. Mana bu tarafini nima qilsak bo'lar ekan. Mana 2 minut vaqt qoldi. Qancha qolgan bo'lsa ham biz ishimiz yo'q. Chunki biz stairs kerak bizga. Mana bundan kerak. Ili mana bu kerak bo'lishi mumkin. Ehtimolga qarshi. Ne. 2 minut remaining yana qoldi degani. Hop, bu yerga zina. Mana bunday qilamiz. Buni ham bunday qilamiz. Mana qilamiz. Buni bu yerga, buni bu yerga. Xo'p, yaxshi chiroyli bo'lyapti, faqat tezroq qo'yib tashlashimiz kerak. Vaqt tugayapti. Chiroyliroq qilish kerak. Mana bu yerga qo'ymaymiz. Mana
Ya bunu böyle koyalım. Bir bunt kaldı ama birine yok çıkarmaz. Parce que ama iyi stronci gene oluyor. Bu ne? Endi ben bu tutup çıkarmış. Second judayam kam ve kaysıydı mana büyüdü ve hammasiga super bosaman chunki hech qachon nima qilmayman do'stlar. Men hech qachon mana qaramasdan bosaman. Men shekillan bir bola pikni tanlab taylang. Hammasi pigni nima qilasizlar? Yani pigmi nima yoqmaydi? Pigmi yoqmaydi. Menga pigmi yoqmaydi. Piknik qilasizlar. Nima qilsizlar? Pig yoqmaydi. Xo'p, do'stlar, hozir buni o'tkazib yuborsam yana bilmam. Bu ulgurmabdi, aytdim, o'rganmagan. 5 minut beriladi. O'rdak chizibdi, o'rdak. Bunga katta bo'lsa bo'ladi, o'rdak chizibdi. Bu quyon chizibdi. Bunga super bo'lib, deyarli quyonda. Bu nima farqi bor quyondan? Xo'p. Keyingisiga o'tamiz. Keyingisi juda ekan. Juda nima qilgan? Ahmoq bo'lgan bu. Bunga ham dabdala. Dabdala. Hop. Super pop. Agar men yutib chiqsam, lekin qo'yib qolaman deb junsiz nimasiz. Mana men, mana. Hop. Super pop, hammasiga super pop judayam bo'lmaydi. To'g'risi bor-ku, men juda yaxshi ko'raman. Hikmatda. Kartumeylar, men 10-o'rin ekanman. Nega farq o'zi biluvdim 10-o'rin. Mana shu yutibdi. Menga yoqmadi to'g'risi. Ham play game qilamiz, yana play o'ynaymiz, boshqada o'ynaymiz. Xo'p, 2-1 yana boshlanyapti do'stlar birdan. Qanaqa Monkey, Crocodile, Rainbow, Chest, Rainbow. Chestdan boriga Rainbow yaxshi menimcha. Rainbow 16, 33. Menga farqi 50. Monkey demanglar. Chest normalli. Chestga qaysi mavzuda qursak bo'ladi? Mana bu bo'ladi. Bu stonga ham bo'lyapti. Nimaga bunaqa? Bizga chest rangi çok kerak. Chest rangi qanaqa rang bor? Chest rangi xo'p. O'ylash o'ziga vaqt ketyapti. Hozir bizga hozir nimachasi bo'ladi va kerak. Hozir mana buni olamiz. Salkament qarshi bu blogni hammasi bu ahmoq ham blog qanday quramiz biz bo'lmasa? Kellan ishlab ahmoq bo'lmasa mana shundan quraveramiz. Mana bundan ili mana bundan va ili shulardan va qora kerak bizga. Qora black deganim black deb yoziladi, black. Mana bu narsa kerak. Ekim agar black full nima qilaman men bo'ldi. Black konkretda bu yaxshi emas ekanda. Black xudoga shukr shu ishlatilgan. Xo'p, endi birinchi o'ziga bittaga chest o'zi kerak. Chest.
Hop, oddiy chest mana qora ekan, ko'p joyi kerak emas, hozir options ekan bu. Chest mana chest ekan oddiy. Hop, chest mana shunday bo'ladi. Mana mana shu yerga qo'yib chizaveramiz. Mana chetga qo'yib qo'ysak bo'ladi. Emas, tashlab bo'lmaydi. Birinchisi qora ekan. O'zim. Mayligina chestcha quraveramiz. 1 2 3 4 pikselchalar maylicha bo'laveramiz bo'ladi. Mana shunday. Mana chest qo'yib teparoqqa ko'taramiz. 1 2 3 4 5 bo'ldi. 5 bo'lgandan keyin buni yozib chiqamiz. Gapirmasdan qo'yaman, uzr. Gapirmasam xo'p. Mana shuni to'rtburchakcha qurdik. Endi mana bu tepasidan yana bir ikkilik olsak bo'ladi. 1 2 3 3 3 shu ikkilikda shu uchli. Buni qilamiz, buni. To'g'rishdimi? Mana shu mali. Bo'lmaydi, demak tepasida uramiz. Tepasidan sarpa tushdi. Do'stlar, ideal o'ylash kerak-da bu nimaga. Men shunday o'zini ko'rinishini, sandiqda o'zini ko'rinishini chizdim. Boshqalarda boshqacha o'ylashi mumkin. Kreativlik bo'lishi mumkin demoqchiman. Hozir agar men mana shu o'zini qo'yib chiqsam ham bo'ladi. Meni nima yaxshi bo'lsa tezligim. G'oya bor, tezlik bas faqat. Juda ham qiyin do'stlar. Buni hozir qurish juda ham qiyin. Siz o'ylaysizlar, вообще ndam. Chunki 5 minut daqiqani ichiga buncha narsa qurib bo'lishi qiyin-da. Chunki o'zim ham mana quryapman, shuncha qurdim, 19-20 ta o'yin o'tkazdim, mana 1 daqiqa qoldi. Juda ham qiyin-da bu narsalar do'stlar. 30 sekund qola hozir sanashni boshlaydi orqa machasiga asabimni chiqarib. Orqa machasiga yo'q, orqasiga bu bak bu mana qani chest. O'xshamadi to'g'risi. Bo'ladimi? Yaxshi. O'xshab qolar. Balkim, lekin unaqa xato qilib yuboribman, semizroq qilish kerak. Chunki 5 minut yetmaydi. Uy quribdi-ku. Uy qurib qo'yindan ko'ra. Men ham shuni o'yladim boshiga. Men boshqacha qildim. Men ham super bo'lib boshlashga kerak. Bu nima bu endi? Sandiqqa o'xshamayapti juda. O'shalar yopiladigan qilibdi, lekin sal o'xshamay qolibdi. To'g'risi, shunday vaqt qo'yish kerak. Hech kim bilmayapti. Hozir 5 minut berilgani, 1 minut 4 minut degandan keyin tushunib qolyapti-da, tezlashib ketyapti. Kimniki bu? Ham sal normal chiqib tushungan pop beramiz. Super pop, super pop, super pop. Chunki tepasi yo'q ekan buni. Va o'shalik joyi bor ekan. Helikopter ekan, hujum pop. Pop. Tepasiga tosh qo'yib qo'yibdi. Tosh. Mana senga tosh deb. Uy ko'rma, uy. Mavzudan chetga chiqmaymiz. Mana menga popni bosgan o'yini. Mana bu nimasi endi? Burganiga, xo'p, bu chest quringlar desa, bu o'ldirib tashlabdi-ku.
ochko. Hop, bu nima bu? Sandiq ustiga bosing demoqchimiz shu bilan. Mayli, qo'yib beramiz. Chunki hech nimaga o'xshamay qolgan. Bu meniki bu. Tipasi yo'q menikini. Eng 0-o'rin yana men. To'g'risi qaraysiz, do'stlar, hech nima qilmaganman. Bu nima bu? O'zim ham g'o't bosaman do'stlar. Bugun nima masala? Kim bu burga? Burg. Hech bo'la qilmagan-ku bu burga. Do'stlar, burga ekanda bu. Hamma yosh egallar. Aynen. Play again qilamiz. Hali 189 ekan, hop qilay, 29 sekund ekan. 9 kishi bo'ldik. Mana qaytada o'ynayapsiz, birdan ko'payib ketadi chunki avval o'ynaganlar ham bor. Hop, chest. Bir gap aytsam, to'g'risi endi to'g'rigamay qoldi. Maydaroq bo'lib qolibdi. Mana boshlandi. Endi what is crab, lizard, book, lizard bizlar tanlamaylar. Bu kitchen emas, vampir emas. Bu hamma narsa book tanlaydi. Chunki agar book tanlamasa bo'lmaydi. O'zamiz crab tanlar. Crab nima, lizard nima? Crab menimcha chiqanoq edi-da, shu. Crab. Crab. Nima qanday chizaman men crabni? Menga crab bo'lishi uchun ana bu va stol aylanib ketyapti. O'lib ketdi iloyim bor-ku. Bu chiman bu. White terracotta ekan. Hop, terracotta sektor bilan. Hop, white, grey hamma rangi bor ekan. Demak, terracottadan ishlatamiz. Yellow terracotta. Hop, mana bu kerak. Ili mana bu kerak. Ili mana. Bilmadim, shular optiraveramizda. Mana bularchi, mana bu ichlarida kirib bo'lishi mumkin. Mana buni maska qilib ekan bu-ku. To'g'risi, hop, yellow terracottani pastki chizig'ini quramiz, ya'ni mana bunaqa qurib tashlaymiz. Maydacha bo'laversin. Tushunman o'zim kirib nimaligini, chunki yaxshi omadimiz kelmayapti, to'g'risi. Mana bu yerga qo'yamiz, ili mana bu yerga qo'yib tashlaymiz. Mana tez qo'shimiz kerak. Mana buni hop, mana krab degani menimcha chig'anoqmi? Shunaqa narsada o'zim nima endi mana qarashimda. Mana bu yerga qo'yamiz, bo'ldi endi. Endi buni tepa ko'rinishiga o'tamiz. Bunday qilamiz. Tepalashtiramiz, ya'ni bunday ish qilib shunaqa qilaveramiz. Bunday qilamiz. Mana endi mana bu yerdan bunday qilsak, mana o'chirib tashlab bunday quramiz. Endi unday qilsak to'g'riroq va chiroyliroq chiqadi. Quramiz. Bunday va buni bu yergacha olib kelishimiz kerak. Mana shunday qilib endi biz sariqda sal cho'zamiz. Buni meroqacha qilsak bo'lar ekan. Ne qilsak?
tursa mana shuncha yetib qolsa kerak. Buni quramiz. Mana bunday bunday pastga qarab tushirib kelsak mana shunday normal narsa bermayapti-da. Men o'zim bilmaydigan narsalarni beryapti. Asab chiqarib mana krepmi nima u? Nima qilamiz? Ichini nimadir qo'yib tashlaymiz hozir. İçiga white narsa kerak. White white terracotta va shalker white mana nimadan qilsak bo'ladi. Mana 3 talik qilsak 6 talik bo'ladi. Mana shunday bo'ladi bu. Endi nimadir o'ylayaptim. Xatoni to'g'ri bilmadim. O'zingiz to'g'rilaysizlar. Agar krapda tushunadiganlar bo'lsa, menga aytingizlar, xato qilyapmanmi yo'qmi? Normal chiqmadi endi. Bo'ladi. Men uchun yaxshi, chunki men hali qurib ko'rmagan bo'lsam bu narsani. Qayerdan ham bilaman men? Mana xullas mana shunday. Mana Wow, ulgurmay qoldim. Bu yaxshi. Onajon, bu narsa tushunmayman. Nima qilam? Bular yutdi hisob. Yutdi mana shu. Nah, egallasam tas bitta o'zimni yutib ketaman. Dream mana bu Dream qanday aka Dream. Tomashini ko'ray Dreamni. Qanday Dream? Dream qani? Gosh, ekan, Dream emas ekan. Hammasi uchun bitta men tushunmabman-da. O'lib ketsin bo'ldi. Bitta men tushunmayman. Kirab olmagan bilmabman. O'zimda. Mayli. Gosh, mana bu Dreamniki. Dreamniki aniq mana shu super pop bo'lsa, chunki haqiqiy Dream emas ekan bu. O'g'ri ekan. Bu meniki bu. Nima qurganman men? O'lib ketsin shu bo'ldi. Nima quraman? Hafta mana bu yutishi mumkin, lekin o'zimda umuman xayolimga keltirmayapman. O Velchko. Unga normal chiqdi-yu endi. Yutishim kerak uchun super bo'pti bosyapman. 9-o'rinman. Burga yutdim. Boshidan bildim o'zi bu bachchani. Play again nima bo'lsa-da. Hech qachon yutmayganman. Yana bir marta yutib qolsam bo'lsa kerak. Xo'p. Session maybe. No, vallahi. Kim bu? Dreamcha tupay Dreamcha. Ko'ktam nima ismi? Velchkovni ko'rdim. Ignorni ko'rmadim, lekin bu yangi qo'shildi. Keyingisi men burgarni yutdim o'yna. Sen yutdingmi sen? Sen yomon boshchi ekansan. Sen o'tgan safar o'yna ham yutding. Pachaqali. O'ylasi yutdingmi bo'yna? Sen yutdingmi? Tak. Game started. Bolg'a lunchbox, hammer, scissors, torch va tornado. No, scissors. Nima? Hammerdi, tanla hammerdi. Lunchbox emas, hammer. O, yaxshi. Hammerni qanday quramiz? Bitta tomoniga yotqizib quramiz. Buni qiyshiqcha quramiz. Qiyshiqcha qo'ysak chiroyliroq bo'ladi, chunki qo'l quramiz. Birinchi o'rinda buni yog'ochdan quramiz. Mana bunaqa. Tayo nimadan bo'ladi? Keyingisi toshdan bo'ladi. Cobblestonedan bo'ladi. Cobblestonedan mana dipsletdan. Dipslet tosh bo'lib qolishi uchun cobblestone yaxshi. Cobblestone debman uzr. Keyin pishirilgan stone kerak. Stone deb bo'lsa kelib chiqadi. Mana bunaqasi ishlatilmaydi. O'zingda birontasini ishlat. Stone emas ishlatsa bo'lar mayli. Kerak bo'ladi. Ishlatamiz tabay. Mana bu ust qursak, menga qara yaxshi o'zimga qaratdim. Xo'p,
mana yaxshi. Keyingisini qanday qilamiz? 4 minut qolibdi уже do'stlar. Bitta va mana bunday. Bitta va mana bunday. Bitta bunday bitta. Mana o'rtasida olib ketaveramiz endi. Mana menga qarash kerak edi. Endi shuni qurmaylik. Mana shuni olib ketaveraylik. Mana o'chiramiz. Shuni qilsak bitta tepadan bitta pastdan bitta tepadan bitta pastdan o'ldirdim ko'p bitta tepadan bitta pastdan deb mana buni o'chirib tashlaymiz mana buni teparoqqa hali men nimani o'tiryapman endi asosiy qismga o'tamiz. Toshdan bo'ladi asosiy qismi. Qiyshiqroq bo'lishi kerak toshdan bo'lgani uchun. Mana bu tarafga qaragani uchun 3 burchakroq qilamiz chunki pastga qarasak boltaga ham o'xshagan emas, qizig'i bor. Bitta torsak, bittadan torsib chiqsak, hozir bunday qilsak. Qurish texnikam nol ekan, qizig'i. Endi bilyapman mana. Bolta qurmay balo qursin. Do'stlar, bedwars o'ynaganimiz yaxshi ekandan ko'ra, bedwars o'ynaymizmi yoki to'g'ri qurganimiz yaxshi. Bunday qilib hammasiga super pop bosaveramiz. Ikkinchi men ekanman. Hamma menga super pop qo'lda mana super pop. Qo'lda mana super pop va yana yutqazdim. Lekin mana kim? Bu bo'lg'ami bu? Natashami bu? Yotib qo'ygan bo'lgansiz bizlar. Do'stlar, pauza uchun ozroq nima qildim. Mikrofon chiqib qolibdi. Tuzatdim, nima qildim? Iltimos kanalga obuna bo'linglar. Faqat dizayn tanlash bo'yicha o'zib ketdi-ku. Hammasiga super pop bosamiz. No what must kill
zem menimcha mana shu 2 zem ol hammasini undirish. Xo'p, ko'ramizda. Super pop hammasiga bosamiz, chunki yutishimiz kerak biza. Do'stlar, borga sal-pal o'xshabdi, lekin mana shu borku shunga qoyil qoldim lekin. Chunki yerga tiqilganini chizibdi. Okey, bu-chi. 18 bu. Do'stlar, super pop burga, yana burga yetdimi? Bu burga haqiqat men 8-o'rin. To'g'ri do'stlar, ko'tarilyapman to'g'risi. Chunki mana men o'tgan safar 6-o'tgan safar adashmasam 10-o'rin edim. Hozir mana 8. O'tgan safar 9 edim. Mana olingiz 10 edim. 9 8 menimcha shunday bo'lyapti. Taxminim bo'yicha-da meni. Do'stlar, agar kompyuterim ozroq qotayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Keyin men bu CreeperX Z mana shuni men Kayzon nimalarda ko'rgan edimda. Alo, Creeper aka, Creeper. Alo. Siz qatnashganmidingiz Kayzon nimalariga? Kayzonnikiga. Xo'p, Clock soat, Cookie Beach, soqol vampir, soqol. Hamma vampir tanlayapti-da. Nima qilasizlar? Qiyinini tanlang, oson tanlanglar. Soqol tanla hamma, soqol. Davay, soqol. Pishiriq. Pishiriq endi bosh nimada endi? Pishiriq qilinglar deydi. Mayli endi. Deb quramiz endi pishiriq bo'lsa pishiriqda terrakota o'lib ketsin borku. Asabim chiqib ketyapti hozir borgan sari. Pishiriqqa bo'la kerak. Taxmin qilib taylayman men, bilasizlar. Kit bo'yalarda yaxshiman, lekin hech o'zimni pishiriqda sinab ko'rmabman. Pishiriqni ko'rish xohlamayman. Yuzimga ko'rinmas, ko'zimga ko'rinmas shu. Pishiriq yo'q. Normal baholayman endi. Epik bo'lsa epik, yo'qqa bo'lsa yo'qmagan bo'lsa yo'qmagan. Harbiden pop bosyapman, barxalla bittasi go'p bosib 5-6 tasiga yutib ketib qolyapti. Shuning uchun men ham chiroyliroq ko'rishga harakat qilaman. Endi yaxshiroq chiqish kerak ekan nima? Chopamiz kel. Qotlash kerak. Endi o'ylaga dekoratsionni deydim, bilmam nimadir deydi. Xo'p, mana bunday qo'yib chiqamiz. Shoxchalar bo'ladi. Juda yarashsa kerak to'g'ri. Mana. Elki pichiniga o'xshagan dabdaba mo'l. Nimaga o'xshayapti qo'lda? Zo'r. Xo'p. Mana qilamiz. Okey, vampir. Qo'ttasam meni vampirni ham sal-pal holiga keltirsak bo'ladi. Vampirchalaga. Endi okey, vampirlar sindirilgan bo'lsa, endi vampirlarga vampirlardan qo'yib chiqamiz. Mana uramiz. Rang biroz xarab bo'lib qolgan. No, endi karpet kerak bizga. Qo'ymas. CR7 yozib yuboraman hozir. To'g'risi borku. Qo'lim ham kelishmay ketyapti-da.
chiqaram. Nima sen? Nima qo'yib tasha. O'zi karpetga umuman nima bo'lmayapti. Sen piyanka majinta pazintalardan qo'yib tashlaymiz. Agar majinta bezak bo'ladi просто. Majinta pazintalardan mana nima endi. Hop, majinta. Tak bo'ldi. Nima qilamiz endi? Ketjobamiz nima? Qarab olamiz. Nima qilyapsan sen? Bo'ldi, sen ulgurmaysan. Senchi sen nima qilyapsan? Sen aniq seniki yaxshi emas. Biz bilaman. Endi ikkita nima ko'rsa bo'ladi, mana bu. Sen ulgurmaysan. 9 sekund 8 7 6 5 4 3 2 va 1 va kukilar pishiriqlar uchun jang boshlandi va birinchisi esa super pop. Chunki men bo'shamagan, men ekan bo'shamagan, men ham normal emas. Bu nima bu? Chiqib olamiz tepaga. Men tepaga chiqib olganman, u meniki bu. Qanday super popni bosdi o'sha, hamma super pop bosdi, birontasini normalniy baho qo'ygan emas. Mana 3 4 kishi bo'ldik, hozir yana bir yarim kishimiz qoldi. Bu pishiriqmi, bu molmi, parasmi bu? Hatto bu pishiriq emas, hammasi pishiriq deb bosdi asab chiqarib. Men aytdim o'zi, senga ham yaxshi bo'la olmaysan dedim men senga. Men senga super popni bosib chiqaman. Hozir hammasi tarqab ketgandan keyin tarqa. Yemen o'lib qoldim. Super pop bosib qo'yaman, aptini qarasin. Xuddi nima deydi? Igor Mitima bir bola u. Mana kallacha nima bu? Skeleton bo'lgan. Mana shu yutib chiqyapti har doim. Endi qadam sifatdim bu. Buni har ulgurmabman. Super pop qo'yishga uzr lekin. Bu ham choy chizib turibdi. Hamma fikr bir joydan chiqqan, menga ikki xilda. Men 10-o'rin ekanman, leys yutibdi. Nimasi bilan yutdi, ha? O'lib ketsin. Do'stlar, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu safar mana shuncha bor ekan, Gravity'ga kirib ko'ramiz do'stlar. Bu safar mana shu Gravity'da o'ynashimiz mumkin keyingi videoda. Gravity, nima ekan bu Gravity qani? Gravity bosib qo'yayotgan, 12 kishidan o'ynayotgan ekan, hech kim yo'q ekan. Nima qilaman bu o'zim? Bunga kirib ko'ramiz. Blok party. Nima qiladi blok party? Nima qiladi? Tushunmadim men do'stlar. Hozir keyingi videoda albatta mana shu nimada o'ynab ko'ramiz. Hozir bitta o'yin sizlarga ko'rsatib beraman va nima qilishdi. Boshlandi. O'zim ham tushunmadim nima ekan bu round nima ekan, nima qilish kerak. Vay, endi tushundim. Yetib keldi. Tushundim. Mana hozir o'ynanadi o'yin. Qaysi rang qo'lingizga tushsa, o'sha rangga o'tib olishingiz kerak ekan. Agar o rangda turmasangiz, yerga tushib ketar ekansiz, ya'ni yutqizar ekansiz. 12 kishi bo'libdi, 24 kishilik ekan. O'zi yana bilmadim, 24. Qo'lingizga qandaydir blok tushib qolgan ekan, shu tomonga turishingiz kerak, pastga qarab yutqizasiz bo'lmasa. 15 kishi bo'ldik. 13, 12, 11, 10. Hop, bitta o'ynab ko'rsataman. Yana tushunolmadim. Tushunolmadim.
bor ekan, qani tik. Yaxshi. Yaxshiga turib olamiz, qani. Yaxshiga turdimi? Yaxshi. Ko'p kishi ketdi mesela. Ketdi. Hammaga bak rang tushiga. Mencha mana shuni yana beraylik. Bu rang. Bu rang emas edi. Qani kim ekan ko'rib tomosha qilamiz va videoni so'nggi esa bo'ladi. Bu videoni tugatamiz. Bu hamma o'yinchilar nima o'yinchilar ekan? O'ta biron ekan, qani qaysilar ketdi ekan? Ana 2 kishi ketdi hozir. 1 2 3 6 kishi qoldi qani. Juda ham chikallashib boryapti. Borgan sari. Bu sariq bersa kerak bo'lgan, ko'k berdi. Ana 4 kishi, 5 kishi qoldi. 1 kishi ketdi, 5 kishi qoldi. 7-raund o'tib ketdi o'zi. Daraxt rasm bor ekan, mana bu yerda. Ko'rishingiz mumkin. Hamma yutdi menimcha. Hech kim nima qilmadi. Round 8 realdikmi do'stlar? Yaxshi. 3 kishi qoldi. Qani kim yutar ekan bu yerda? Qizilga qani. Yana 3 kishi. Juda ham abjiragan bu kishilar. 3 kishi ham round 10 ga o'tib ketdi o'zi. Demak, meni qo'liga qarab tursang, mana do'stlar, qaranglar, qo'liga qarab turishimiz kerak. Qizil beryapti ekan. Qizil ana ayrash. Mana shu bachcha zo'r bachcha ekan, o'zi bilaydimi? Bu playerni bosamiz va bir marta o'ynaymiz. Oxirgi o'yinimiz bu do'stlar. Shu ham qiziqib qoldim-da. Tak. 2 raund o'ynabman. Points +2, gameplay 2. 2 marta o'ynab, 2 raund o'ynabman. 17 kishi bo'libmiz. Normalmi? Yo, birinchi tushunib olish kerak. 2 o'ynash kerak. Ko'p o'ynaganlar biladi. Men buni rangni aralashtirib play again do'stlar, play again. Do'stlar, bugungi videomiz shu joyda to'xtaydi do'stlar. Hammaga xayr. Agar keyingi videoda mana shu nimada o'ynashni xohlasangiz, albatta kanalimga o'tib like va podpiskani bosingizlar. Keyingi video mana shu haqida bo'ladi va undan keyingi video balkim Bedwars, balkim o'ylab ko'rarmiz. Xayr, salomat